Selamun aleyküm hammaga, xayrli kun. Mana 3 kun oldin olib qolgan jentramiz inshaalloh tayyor bo'ldi. Bu mashinaga qilingan ishlarni sizlarga bitta-bitta sanab beramiz. Hop, jentri o'zi topli variantda hozir. Rangi ham, tonirovkasi ham, qilingan navorotlari ham topli variantda qilingan. Mashinamizga amerikanki fara taqilgan, tepa past LED taqilgan. Hop. Oldi taraf oynalarni to'q qilib qoraytirib yuradiganlar uchun Slipovoy zona qo'yilgan. Mana mana bu datchik bor, ko'rasizlar. Bu narsa taxminan 3 metr rastayanada mashina kelsa, mana bu datchik yonadi. Mana ko'rasizlar. I ketgan paytda o'chadi. Bu narsa o'zi inovarkalarda bor. Например, ketdi, uji mana o'chdi. Xuddi shu narsani ko'pchilikning talabiga binoan oldi tanirovka yuradigan okalarimiz uchun qilib berdi. Xo'p. Salonda qilingan ishlar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Salonda mana marko printlar qilindi. Xrom sklyuchator qilindi. Yaxshilarni qo'lni kesmaydigan variantidan bo'ldi. I mayda detallar marko print bo'ldi. Xo'p. Alikantarali rul taqildi, ko'rasizlar. Bu ham juda ham chiroyli dizayn bo'yicha hozir Liboyni uryapti mana shu. Mana pastlari o'zgartirilgan, black piano qilingan bu joylari. I mana funksiyalarini ishlab berganmiz, mana lyuklarni ulab berganmiz. Xo'p, tabla osvetlenasini o'zini oq qilib berganmiz. Ko'pchilik mana shunaqa skromniy qilib o'zinikini oq qilib qo'yibdi. Xrayarki funksiyalari ham hammasi ishlaydi mana. Xira bo'ladi, yarki bo'ladi. Xo'p, Malibu bar qo'yganmiz. Skorsi Premier 2021 skorsi. Aqua printlari bir xil diamond bo'lgan hamma joyi, avarinkasi qo'yilmabdi hali. I pechga buridiyalarni ferrumnikini qo'yib berganmiz. Juda ham kattistilni. Paranedalari yuradi. I bu yerda qish kelyapti, qish mavsumiga abagreflarni ham hammasini ulab berganmiz. Bu zimniy rejimi. Hop, elektronniy ruchnoy bespravodnoy zaryadka chiqlarni qo'yib yuborishadi. Mana barcha cho'llari ham bo'lgan. Mashina umuman polni shimizalatsi bo'lgan hamma joyi. Mana eshikni yopilishidan bilsanglar bo'ladi. Baholasi o'q o'tmaydigan bo'lgan mashina, brandirovka bo'lib. I orqa tarafda kimni ko'rasizlar? Xo'p, bu video registrator iFound registratorni qo'yib berganmiz. Baholasi mashinamiz tayyor, egalarini kutyapti. Kimga shunaqa navorot kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol chunki xavfga murojaat qilishingiz mumkin. Mashina juda ham skromniy navorot bo'ldi i juda ham qulay narsalar qilib berildi. Ya'ni qulaylik qilib berildi, udobstvo qilib berildi, ortiqcha bachkana narsa yo'q. Mashinaga bitta baho berib o'ramiz, like yoki dislike. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.